assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofirchilikdan turib kuzatayotgan do'stlarimiz azizlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz mana shu videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz bizni youtube kanalimizga obuna bo'lishni tavsiya etib qolaman va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizning keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzumuz qiziqarli mavzu bu juftliklarga ya'ni er xotinlarga tegishli mavzu bu jinsiy aloqadan keyin nima qilish kerak shular haqida gaplashib o'tamiz azizlar bu mavzuda siz bilgan va bilmagan ma'lumotlarni berib o'tamiz bu videoni o'tkazmasdan ko'rishni tavsiya etamiz qaamda azizlar boshladik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin yarim daqiqa vaqtingizni olaman men youtubeda ikkinchi kanal ochdim bu kanal youtube shorts bilan bog'liq ya'ni qisqa londa videolarni joylab boramiz ya'ni bir daqiqacha bo'lgan yani videolar bu yerda siz tibbiyot tomonlama juda ham foydali video roliklar e, faktlar hammasini joylab boramiz o'zingizga kerak ma'lumotlarni olib borasiz albatta bu kanalni ссылkasini opiсsaniyada qoldiramiz va kommentariyada ham qoldiramiz albatta o'tib u yerga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etamiz azizlar karonda bo'lmasa mavzuga o'tadigan bo'lsak kinolarda hammamiz bilamiz jinsiy aloqadan keyin ayollar ya'ni ayol va erkaklar juftliklar uyquga ketishadi bu hayotga to'g'ri kelmaydi ya'ni hayotda bunaqa emas hayotda jinsiy aloqadan keyin qilinadigan ishlar bor bular birinchisi ayol va erkak ya'ni juftliklar er xotin bir birini quchoqlab yotishi kerak bu ma'naviy yaqinlikka yordam beradi va bir birini tushunishga ham yordam beradi ikkinchi qilinadigan ishi ayol kishi jinsiy aloqadan keyin yuvinishdan oldin albatta hojatga borib kelishi kerak sababi har qanday infeksiya kasalliklarni sistit bo'lmasligi uchun bu ayol kishi siyib tashlashi kerak agarda hojatga borishi kelmayotgan bo'lsa ham albatta borib kuchanib seyib tashlash kerak bo'ladi bu sistitni oldini olgan bo'lasiz bu bilan keyingi qilinadigan ish bu albatta er xotin yuvinishi kerak keyingi qilinadigan ishimiz agarda homiladorlik rejalashtirilayotgan bo'lsa jinsiy aloqadan keyin ayol kishi oyog'ini boshidan baland qilib baland qo'ygan holda yotishi kerak bo'ladi o'ttiz daqiqa bu sperma suyuqligini kletkaga borishiga yaxshi borishiga ya'ni tezroq bo'rishiga yordam beradi bu homiladorlikda juda ham foyda beradi ya'ni homilador bo'lishda foyda beradi keyingi qiladigan yani ish bu jinsiy aloqani tugatishda ko'plab erkaklar kontrasepsiya vositasida tabiiy yo'lni tanlashadi ya'ni jinsiy aloqa tugadim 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 deganda uni tashqariga chiqarib tashlashadi albatta bu salbiy ta'sir qiladi erkakka va ayolga erkakka qanaqa ta'sir qilishi mumkin u bora bora shu holat takrorlanaversa takrorlanaversa erkak kishida ereksiyani yaxshi bo'lmasligi ya'ni bu psixikaga ta'sir qiladi va keyingisi albatta bu keyingi jinsiy aloqada siz tugatolmay qolishingiz mumkin va bu sizga shunaqa yomon ta'sir qiladi ayollarga bu birinchi navbatda orgazmni his qilishini yo'qotib boradi bu holat asta asta takrorlanaversa takrorlanaversa ayollar orgazmni his qilmay qolishi mumkin ya'ni orgazmni his qilishi juda ham qiyin bo'lib qoladi azizlar bu holatni kam qilishingizni yoki qilmasligingizni tavsiya beramiz keyingi qilinadigan ish bu jinsiy aloqadan keyin jinsiy a'zolarga erkaklar va ayollar hech qanday surtmalarni mas bo'ladimi boshqa bo'ladimi hech nimani surtishi kerak emas ha azizlar buni esda tuting keyingisi jinsiy aloqadan so'ng yuqorida aytib o'tganlarimni qilgandan keyin ya'ni hojatga borib yuvinib kelgandan keyingina albatta dam olish ikkala juftlikka ham erkakka ham ayolga ham uning organizmi tiklanishiga juda ham yordam beradi albatta dam olish bu muhimdir <laughs> keyingi qilinadigan ish bu albatta agarda dam olishdan oldin siz suv ichib olishingiz kerak bo'ladi bu suv sizni organizmingizni <laughs> jinsiy aloqada yo'qotgan suvni koplash uchun kerak bo'ladi albatta har qanday e, ishdan keyin suv ichish bu organizm uchun foydali hisoblanadi keyingi qilinadigan ish agarda juftlik jinsiy aloqadan so'ng yana jinsiy aloqaga ehtiyoj sezadigan bo'lsa albatta jinsiy aloqa bilan shug'ullanishlari mumkin bo'ladi ha azilar buni ham esda tuting azizlar keyingi ikkitasi bu juda ham muhim hisoblanadi ya'ni siz jinsiy aloqadan so'ng turmush o'rtog'ingizga minnatdorchilik bildirib tabassum qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi bu ayolingizni va sizni kayfiyatingizni ko'tarishga juda ham yaxshi yordam beradi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni ucrashishda davom eting doktorobuna bo'lish esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling